Bundan 5 gün avval, yani 2021 yılının 31 dekabr günü Samarkand şehrinin Boston Saroy ve Rudaki köçeleri kesişmesinde bunyod etilgan tunel şeklindeki yol o'tkazgich foydalanishga topshirilgan edi. 3 yıl davomida qurilishi davom etgan mazkur loyihaga davlat byudjetidan 143 milyard so'm, ya'ni 14 million Amerika Qo'shma Shtatlari dollari sarflandi. Tunnel shaklidagi yo'l o'tkazgich keng jamoatchilik ishtirokida katta tantana bilan foydalanishga topshirildi. Qurilishda jonbozlik ko'rsatgan qurilish tashkilotlari vakillariga choponlar kiydirilib, ularga tashakkurlar aytildi, qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Ammo katta tantana bilan topshirilgan tunnel kuni kecha yoqqan yomg'irlar sinovidan o'ta olmagan ko'rinadi. Ijtimoiy tarmoqlarda 31 dekabr kuni topshirilgan tunnelning tepa qismidan suv o'tgani aks etgan video tarqaldi. Holat bo'yicha Qalampir.uz saytiga Samarqand viloyati hokimligi matbuot kotibi Manuchehr Mirzayev tunnel hali to'liq foydalanishga topshirilmagani, qurilish ishlari esa davom etayotganini ma'lum qilgan. Ya'ni yomg'ir yog'ganligi sabab tirbandlik yuzaga kelmasligi uchun mashinalar harakatlanishiga ruxsat berilgan edi, ammo hali tunnel to'liq foydalanishga topshirilgani yo'q. Qurilish ishlari davom etmoqda, degan hokimlik mas'uli. Shuningdek, Mirzayev obyekt hali qurilish vazirligi tasarrufida ekanligini aytmoqda. Birinchi ko'prik qurilish otryadi direktori o'rinbosari Azimbek Mirzayevning bildirishicha esa, yangi tunnel devorlaridan suv sizib chiqishining ko'prikning konstruktsiyaviy qismiga hech qanday zarari yo'q. Irrigatsiya tarmoqlarining to'liq ishga tushmagani sababli shunday holat yuz bergan. Yanvar oxiriga qadar ishlar yakuniga yetkazilgandan so'ng bunday holat takrorlanmaydi, degan u. Qiziq. Qurilish ishlari davom etayotgan ekan, unda nega keng jamoatchilik ishtirokida tantanali ravishda tunnelning ochilish marosimi o'tkazilib, quruvchilarga sovg'alar topshirildi?